Kechqurun, kechqurun nimani tovushi bu? Shaqir shuqir etgan tovush. Boy? Boy keldimi? Boy opa kelgandir kecha. O'tgan safargi boy opa juda ham yaxshi edi, menga narsalar beruvdi. Hali ham puli turibdi menda. Boy opa, boy opa, chiqing. Boy opa. Ey, boy opa. Ey, boy opa. Ertalabdan meni uyqumni buzgansan? Ha, kechqurunki jinnimisan? Men kechqurun ertalabi farqiga boraman. Urmang, urmang bo'ldi. Siz boshqaga boy opa emassiz. Qani, bitta hidlab ko'ring. Voy, namuncha hidingiz shirin emas, sassiq. Nima, sichqonlarni yeganmisiz? Meni uyim qayerda? A? Meni uyimmi? Ana. Siz uyingiz hashamatli ekan a? Bir tatib ko'ray uyingizdan. Orqangga qarab kirma. Ha, bo'ldi. Yur, ketdik, uyini ko'rsatmanglar. Mana uyim. Yordam bering, iltimos, pulim yo'q. Ma. Bering давай. Bering давай. Yaxshi. Bering. Yo, yo, ma, yo, yo, ma, yo. Mana daraxtlarni ham o'zingni uyingga ishlatarsan. Yomon qildim, a, boy opa. Namunchasiz? Bo'ldi, o'ldirasiz. Meni o'ldirasiz. O'ldirasiz meni. Namuncha zo'rsiz siz. Namuncha kiyimlaringiz mustahkam. Men bittam kiyimim yo'q. O'ldirmang, jonim kam. Jonim kam. Kiyim beraman. Bering, olmos kiyim bering. Hech kam. Bering, olmos kiyim bering. Qanaqangi kiyim berasiz? Eshik yo'q. Qo'lim kirdi. Arqasida kiyim. Jim. Baqirmang, shallaq qilmasin, namuncha baqirasiz. Jonim kam qolyapti, qiz, olmos qilasiz. Urolmagin. Bo'ldi, baqirmang. Qani, qanaqangi kiyimlar bor? Oltin kiyim bering, bo'pti. Bering давай. Temirmi? Yaxshi. Qanaqangi kiyim endi bu? Давай tashlayveringchi. Yaxshi kiyimlar. Ну, teshigi bor ekan. Yaxshi, shukr qilgan. Bergan. Namuncha oson bo'lsa. Day, bera qo'ying. Namuncha tepaga uchasan? Jonimni kamaytirib tashlayapsiz siz. Olmos qilishasiz. Urdingizmi? Uravermang. Bor o'zing uyingga borib uxla. Yo'qol. Jonim kamay, uravermang. Bor, yo'qol. Uravermang, jonim kam bo'lyapti. Yo'qol. Xo'p, hozir. Bo'ldi. Siz garangsiz. Chiqolmaysiz, kal kal, chiqolmaysiz, kal kal. U Makkada, bu Makkada. Men uzoqqa yuguraman, tez yuguraman. Men flashman. Tushunasizmi? Men flashman. Xo'p, obunachilar, kanalga like bosib obuna bo'lishni unutmanglar. Yaqinda 100 ta bo'lamiz. Hozircha 20 ta obunachim bor. Shuni ham 100 ta qilib olsak bo'ldi. Bunaqangi videolar ko'proq chiqishi uchun sizlarni motivatsiyalar kerak. Shu like bosib obuna bo'lsanglar, like va obunalar bizga motivatsiya bo'ladi. Shuning uchun motivatsiyani bizga berib tashlanglar, like va obunani bosinglar. Yuqori uyimdan. Tabii siz gel gel. Tabii siz gel gel. Jonim kam qolyapti, olmos qilichtasiz. Jonim вообще kam. Ururmang. Qachon urmasam, men ham seni o'shanda urmayman. Ururmang. O, давай, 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 bering, давай. Bering. Yursang uy qurib beraman. Ha? Uy qurib beraman. Давай, bering, давай. Bering. Faqatgina urmasang. Bo'ldi. Yonga kel, yonga kel. Urmagin. Bo'ldi, kerak emas uyingiz. O'z ko'tingizga tiqib oling. Kerak emas menga. Uyim yonga uy qurmang, o'zimni uyim chiroyli. Uy qurmang. Bo'ldi, kerak emas. Bo'ldi. Bo'pti, urmayman. Uy qururmang. Yopib tashlamang. Urmagin. Yopib tashlarmang. Yopib tashlamang. Короче, yopib tashlamang-da, короче, buzing endi bularni. Lava uchib ketaman. Buzing endi bularni. Buzing. Buzing hammasini. Qo'limda olmas yo'q-ku. Buzing. Urmasang keyin buzaman. Buzing. Uchta taxtam bor. Menga ham ovqat berasizmi? Ovqatim yo'q. Ovqatim yo'q, boy opa, ovqatim yo'q. Ovqat bering menga ham. To'xtab tur! Qilich bering, o'zim mollarni o'ldirib olaman. Yo'q. Qilich bering, qaytarib beraman. O, короче, do'stlar, boy opa bizga to'la ovqat berdi. Ovqatimiz bor bo'lsa ham. Ma. Yaxshi. Qani? Yaxshi. Men siz bergan oltin olma. Короче, yeyman. Ever siz kiyimlaringizni yechib uxlamaysizmi? Boy opa, chumchuqi nonini yeb qo'yganingiz uchun oynangizni sindirib ketdi. Chumchuqi nonini yeb qo'yganingiz uchun bering qilich. Yaxshi. Mana siz chumchuqsiz. Bor, yo'qoling, endi bu yerda men boyman. To'xtab tur, to'xtab tur! Bu yerda do'stlar, endi men boyman. Bu yoqqa kel, yana o'ldiraman. Ha, bo'pti, bo'pti, bo'pti. Aytganingizni qilaman. Bo'ldi, urmasangiz bo'ldi. Teginma sandiqlarimni ochma. Yaxshi do'stlar. Obunachilar. Xo'sh, endi bu yerda men hammaga xayr do'stlar. Sizlar bilan Mega Player kanali bo'ldi. Kanalga obuna bo'lishni esdan chiqarmang. Like, podpiska, qo'ng'iroqchani bosib qo'ying. Videolarimizni yo'qotib qo'ymaslik uchun. Kelasi safar videolarda ko'rishguncha xayr. Va like va obuna bosishni unutmang. Xayr. Xayr, obunachilar.